Assalomu alaykum, мужики. Siz kutgan kun, mani jangimni xohlagan kunlaringiz. Viloyatlardan mani ko'rgilaringiz kelgan janglarim. Faqatgina telefondan ko'rilgan, faqatgina internetdan ko'rilgan janglarimni живой ko'rganlaringizni xohlagansizlar yuragimdan. Yuragidan xohlagansizlar. Ya, gol. 1 fevral kuni Humo Arenada va nihoyat, inshaalloh, debyut jangini, MMAdan birinchi jangini o'tkazadi. Siz поддержка ni bosib, do'stlarga mani gol urishadi deb jo'natib qo'yib, поддержка ni bosing va 1 fevral kuni Humo Arenada живой jangimni ko'rish uchun keling. Man sizni janglarimni ko'rish uchun keling. Opalaringizga, singillaringizga, onalaringizga, ukalaringizga, inshaalloh, qarindosh urug' hammalaringiz kelsanglar, man xursand bo'laman inshaalloh. Мужики, shu yergacha sizlarni duolaringiz bilan, sizlarni поддержка laringiz bilan yetib keldik. Bundan buyog'i ham shunday ketadi inshaalloh. Мужики, man nimani xohlasam, manga nima bo'lsa, sizlarga ham shuni xohlayman. Мужики, поддержка bo'linglar. 1 fevral kuni inshaalloh asta-astalik bilan chopamiz hammasini bo'ldi. Мужики, sher qaytdi. Был на зоне. Balki uncha yaxshi odam emasdirman, lekin qo'rqoq emasman. Shuni unutma. Мой караван из всякого добра.